Nurali. Assalomu alaykum, do'stlar. Hozir mana shu bir videoni ko'raylik, keyin kommentariyasiga kiramiz. Ha, bu o'sha Tursunxon, hammaga mashhur. Videoni ko'ramiz. Qachongacha yutaverasan telefon chiqarib? Tur o'rningdan. Mollarni boq undan ko'ra. Tur dedim. Mollarni boq. Sog' sizlar. Endi kommentariyasiga kiramiz. Ba'zi videolarda kommentariyasi qiziqroq bo'ladi videodan ko'ra. Birinchi kommentariya: "Tili tuzalib qolibdimi yoki biz tushunib qoldikmi?" deyapti. Haqiqatdan ham yo biz tushunib qoldikmi, yo til tuzalib qoldimi? Shuni ham tilga tushunib qoldik. Xatosiz tushunyapman. Haqiqatdan. Bizdan mol yo'q. Sani qaytarma suvda cho'milish kerak. Uka, sani bu videoni olishga agentga Sug'diyona. Ya, Sug'diyona yutyapti ekan-ku. Agamga chempionlikka ketayotgan. Ha, mayli, videoga qaytaylik. Shaxsiy til yaratsa bo'larkan. Bunga ko'proq harfli pechan. Bunga ko'proq harfli pechan olib ketish kerak debdi. Kechasi soat 00:30 da qayerga boraman? Tarjimasini tushundik, kerak emas. Yana chiqdingmi sen debdi. Videoni ko'rayotganingizdan keyin chiqib o'tadi. Ha, ishton etib beramiz. Nima? Xullas, videoga like bosib qo'yinglar, ko'rdilaring videoni. Video qiziq bo'ldimi yoki kommentariyasi qiziq bo'ldimi yoki meni gaplarim qiziq bo'ldimi? Kommentariyada iltimos so'kinmasdan yozinglar. So'kinganlaringni uylaringga borib, tishlaringni o'rtasiga borib, qo'llaringni qo'yib uraman. Xo'sh. Mugat, Hindiston. Meri Chappahi. Meni kuchugim qafasdan chiqib ketib, qaytib kirdi. Ha deb non suv berib. Tushunmadim. Ha, mayli. Hozir prosta video 3 minut bo'lib qolsin, bo'lmasam shortsga joylanib video. Mayli, agamga yutqizyapti ekan Sug'diyonaga. Agar hozir Sug'diyona yutib qo'ysa agamkani, agamka qolib ketadi. Yana Nasaf bilan o'tib ketarmikan? Bu yilmi agamka yutsin deganim, o'tgan yil Nasaf yutgani uchun. Ikkinchi taym ketyapti ekan. Ha, agamka 2ga qolib ketar ekan. Sug'diyona bu boshqa Sug'diyona qaytadan chiqib ketar ekan. 15-o'rindan chiqib ketar ekan Sug'diyona.